ayollarni tug'ishi 58 mi 60 yil bo'lar ekan. Undan keyin jinni bo'lib qolar ekan. Yo telba bo'lib qolar, yo o'lib qolar ekan og'riqdan. Mana misol uchun uzunlik o'lchovi nimada? Metr, kilometr, santimetr bo'ladi, to'g'rimi? Og'irlikni o'lchovichi kilogramm, tonna bo'ladi. Mana og'riqni ham o'lchovi bo'lar ekan. Mana misol uchun bitta shapaloq ursamda, qancha darajada og'ir desam agar aytib bera olasizmi? Yo o'sha og'riqni ham o'lchovi bor ekanda. Adashmasam Dale deyilar ekanda. Dale. Erkaklarni og'riqni his qilish, chiday olish darajasi adashmasam где-то bir 40, 38-40 Dalegacha chizdirganda. Undan keyin jinni bo'lib qolar ekan. Yo telba bo'lib qolar, yo o'lib qolar ekan og'riqdan. Ayollarni tug'ishi 58 mi 60 yil bo'lar ekan. Tug'ayotgandagi og'rig'i. Ishonasizmi? Shunda tasavvur qiling. Biz o'zi 40 dan o'tsa yo jinni bo'lib qolar ekanmiz, yo o'lib qolar ekanmiz-da, og'riqdan. Shuning uchun hamma ayollarni hurmat qilsin. Hurmat qilish tarafdoriman. Haqiqiy erkak ayolni hurmat qiladi.